Farg'ona shahar Frunskiga kelganman. Kiyev universitetini ko'pchilik biladi. Tennisga o'rtamiz. O Dentimo yozuvdan o'tib burilganimizda ichkarida dom bor. Shu yerda bir xonali kvartira chiqib qoldi, kapeykaga sotilyapti. Frunskida barcha jihozi bilan birga vashi kapeykaga. Shoshilmay videoda yozib ko'rsataman. Uyimizga chiqib oldik. Uyimiz bir xonali, trertillar qilib, oyoqdagilarga mana kafellar qo'yib, qimmat eshik qo'yib, tayyor qilib qo'ygan. Prosta ko'chib kelib, yashash kerak. Hamma narsasi qoladi, ukalyapti. Hech narsani olib chiqib ketmayman. Ko'ryapsiz, Tremimrimo, Sanozilda Ariston, hamma yo'q, vanna, issiq sovuq, hamma sharoit, oyoqdagilarga lunlarni yangi qoqtirib, ustidan gilom soldirib, gilomlar tayyor qilib qo'ygan. Bu mana oshxonasi. Oshxonani balkonga olib chiqib, 2 xonali qolsa bo'laveradi. Bitta spalniya qilib olasiz, tayyor qilib. Bitta bilasiz, gaz, svet, suv, kanalizatsiya muammo yo'q. Ba'da mana bu divanni qo'yilgan. Bu divanni shunday taydan ko'tarib turib, shunday chiqarilsa 2 kishilik divan bo'ladi. Bemalol yotsa bo'laveradi. Televizor, yangi konditsioner qo'yilgan. Auksidan mana balkon. Balkon. Mana balkon. Xo'p, mashq holatiga Frunski massiv. Narxiga kelsa, mashq holatiga egasi aytayapti. $18,500 kelishadigan xonasi bor deyapti. Farg'ona shahar Frunski Useldi oldida. Like bosmaymiz.